asrning 60-yillarida Movarounnahrda siyosiy, iqtisodiy vaziyat keskinlashib ketdi. Dehqonchilik, hunarmandchilik, savdo-sotiq ishlari inqirozga yuz tutdi. Bundan savdogarlar, hunarmandlar va dehqonlar norozi edilar. Aholining bunday tabaqalari o'rtasida mavjud ahvoldan qutulish, mamlakatni birlashtirish va kuchli davlat tashkil etish harakati kuchayadi. Ana shunday sharoitda Temur Barlos qabilasining amirlaridan biri 1370-yili Movarounnahr noibi qilib tayinlanadi. Temur o'z zamonasining bunday talabini yaxshi tushundi. O'z maqsadini amalga oshirishga ruhoniylar, savdogarlar, hunarmandlarga suyandi. U Movarounnahrning yagona hukmdori bo'lib olgach, o'z davlatini siyosiy va iqtisodiy jihatdan mustahkamlashga kirishdi. Feodal tarqoqlik tugatilib, markazlashgan davlat tuzilganligi ijobiy hollarga olib keldi. Ayni vaqtda xo'jalikning asosi bo'lgan dehqonchilikda ham muayyan siljishlar ro'y berdi. Hunarmandchilik va savdo rivojlanadi, fan va madaniyat ravnaq topdi. Savdo munosabatlarining davlat va jamiyat hayotida tashqi siyosatda tutgan muhim o'rnini yaxshi anglagan Amir Temur bu borada qator tadbirlarni amalga oshirgan. Bozorlar qurish, eskilarni kengaytirish, ta'mirlash ishlarini jadal amalga oshirdi. Bu davrdagi pul muomalasiga to'xtalsak, Amir Temur zamonida 6 gram og'irlikdagi kumush tangalar va uning 4dan 1iga teng 1.5 gramlik kumush pullar zarb qilinganligi ma'lum. 1.5 gramlik kumush pullar mira deyilgan. Mazkur nom sohibqironning Amir unvoni bilan bog'liqdir. Temuriylar tarixi davlat muzeyida 2300'dan ortiq tangalar saqlanmoqda. Ularning asosiy qismi bronza va kumush tangalar. Oltin tangalarimiz ham mavjud. Ular Temuriylardan keyingi xonliklar va Buxoro amirligi davriga to'g'ri keladi. Va 2021-yil 11-mart sanasida Parkent tumani Yangi Sanganak qishlog'ida Imom Ali Boymaqov ismli bir shaxsning xonadonlarida tangalar topildi. 1810 dona sopol xum ichida chiqdi va bu Temuriylar tarixi davlat muzeyiga topshirildi. Tangalar aslida kelib chiqishi O'zbekiston hududida bundan 2500 yil avval boshlangan. Jahon tarixida esa miloddan avvalgi 7 asrda Kichik Osiyoda Lidiya, Midiya hududlarida avval foydalanilgan. Keyinchalik bu Ahamoniylar davlati, Yunon Makedon davlatlarida taraqqiy etdi va O'zbekiston hududida ham tangalarni dastlabki foydalanilishi Ahamoniylar davriga to'g'ri keladi va mahalliy hukmdorlarimiz miloddan avvalgi 3 asrlardan boshlab tangalar zarb qila boshlashgan. Bundan avval esa ota-bobolarimiz mahsulotni ayirboshlash orqali savdo qilishgan. Bunda masalan, Xitoyda choy almashilgan, arab davlatlarida xurmo va ba'zi millatlarda tuz pul o'rnida mahsulot almashdi ekvivalent sifatida qo'llanilgan. Keyinchalik esa xalqaro savdoda tilla, kumush va bronza metallarini qiymati yuqoriligi sababli bu taqinchoqlar uchun kerakligi va ko'pchilik insonlar uchun qadri baland bo'lgani sababli tangalar qo'llanila boshlangan va davlatchilik taraqqiyoti yuz bergandan keyin podshohlar o'zlarini nomlarini tarixda qoldirish, abadiylashtirish maqsadida tangalarga o'z suratlarini tushirish, o'z nomlarini yozdirishga harakat qilishgan. Shundan keyin hozir aytib o'tganimizdek Lidiya hududida tangalar o'sha hukmdor nomlari bilan zarb qilinishi boshlangan. O'zbekiston hududida ham tangalarning yuzasida hukmdorlar suratini ko'rishimiz mumkin. Masalan, o'sha bizda Kushon davlati, Yunon Baktriya davlati, So'g'd hukmdorlari, Xorazm podshohlarini suratlarini ko'rishimiz mumkin. Buni
tarixiy manba sifatida juda ham ahamiyati katta, chunki ota-bobolarimizda qanday qiyofada bo'lgan, qanday kiyinishgan, madaniyat qanday bo'lgan, bu haqda ma'lumotlar olishimiz mumkin. Davrlar o'tishi bilan tangalarda o'zgarishlar sodir bo'lavergan. Masalan, Arab xalifaligi davri boshlangandan so'ng bizda tubdan o'zgarib ketdi. Ulardagi yozuv, til, bezaklarida butunlay bir o'zgachalik paydo bo'ldi. Ya'ni hukmdorlarning portretlarini tasvirlash to'xtatildi va Arab yozuvidan foydalanildi. Va islom dini kirib kelganligi sababli unda kalima, xalifalarning ismlari qo'llanila boshlandi. Bu somoniylar davrida ancha taraqqiy etdi va somoniylar davri tangalari bizda eng go'zal tanga namunalari hisoblanadi. Haqiqatan ham tangalar o'sha davrda hunarmandchilikni, metallurgiyani qanchalik taraqqiy etganligini namoyon etadi. Keyinchalik Xorazm shohlar, Chig'atoy xonlari davrida tangalar ancha katta hajmda zarb qilingan, ular 5-6 gramdan ham oshib ketadi. Temuriylar davriga kelganda ko'pi bilan 6 gram bo'lgan, o'rta hisobda 4.5 dan oshiqroq bo'lgan va eng kichiklari esa 1.5 gramdan ortiqroq vaznga ega bo'lgan. Temuriylar davri tangalari boshqa davr tangalaridan farq qiladi. Ya'ni unda biz naqshlarini xoshiyali ekanligini ko'rishimiz mumkin. 8 qirra, 4 burchak va bunda geometrik chiziqlar bilan birgalikda islimiy bezaklarning uyg'unligini ko'ramiz. Islimiy degani bu gulli naqshlar, burama naqshlar, tekis chiziqli naqshlar bilan birgalikda qo'llanilgan, uning ichida hukmdor nomi yoki zarb qilingan shahar nomlari ham qayd etilgan. Avvallari esa agar somoniylar davri tangalari bilan solishtiradigan bo'lsak, dumaloq tangani atrofiga halqa qilib chizishgan va uni atrofida qayerda qachon zarb qilingan va kim hukmdor edi sifatida ma'lumotlari bor. O'rtasida esa kalima bitilgan edi. Keyinchalik Temuriylar davrida aylana xalqi ko'rinishi emas, balki hozir aytganimizdek xoshiyali ko'rinish urf bo'lgan va har bir hukmdor o'zi uchun alohida tanga zarb qildirgan. Ya'ni bir hukmdor davri yakunlangandan so'ng uning o'rniga taxtga kelgan inson albatta eski pullarni muomaladan chiqazib, uni o'rniga yangi pullarni zarb ettirgan. Buni juda katta ahamiyati bor. Ya'ni qaysi davrda kim podshoh bo'lganligini biz tangalar orqali ham bilib olishimiz mumkin. Bizda saqlanayotgan tangalar hajmiga ko'ra, metalliga ko'ra farqlanadi. Ikki xil hajmga ega. Kichiklari taxminan 1.5 gram, kattalari 4 gramdan oshadi. Ularning yuzasida qiymat raqamlari yo'q. Biz hozirda o'rganib qolganmiz. Masalan, 100 so'm, 500 so'm deb o'sha raqamlariga qarab uni ajratamiz, lekin tarixda bunday bo'lmagan. Chunki o'sha davrning sharoitiga ko'ra butun aholi savodli bo'lmagan, maktablar yetarli emas edi va odamlar ham turkiy tilda so'zlashgan, arab, fors tillarini hamma bilmagan va eng qulayi ularni turli xil metallarda, turli hajmlarda zarb ettirish edi. Shu sababli qiymatlar farqlantirilgan. Ya'ni bu kichik katta mis tangalar va ikki xil hajmli kumush tangalar va oltin tangalar ham mana shu ko'rinishda bo'lgan. Ularni nomlari ham o'ziga xos edi. Masalan, turli davlatlarda kichik qiymatga boshqa nom, sent va dollar ishlatiladi. Bizda ham tiyin va so'm. O'sha davrda ham mana shu olti xil qiymat uchun olti xil nom ishlatilgan. Kichik tangalarimiz chaqa deb yuritilgan xalq tilida va bronza tangalarimiz kattalari fulus deb yuritilgan. Fulus so'zi falus so'zini ko'pligi hisoblanadi. Bu arab davlatlarida ham bizda ham muomalada ishlatilgan. Masalan, 5 fulus, 10 fulus deb yuritilgan va kumush tangalarning kichiklari miri deb atalgan. Miri so'zi
amir so'zidan olingan va xalq tomonidan muomalada ishlatilgan. Va tangalarni har biri o'z qiymatida bo'lgan. Ya'ni bozorda nimadir xarid qiladigan bo'lsangiz, agar 10 miri deb aytadigan bo'lsa, siz 10 ta miri tangani birma-bir sanab berishingiz kerak bo'lgan. Bizga hozirgi sharoitga ko'ra, ya'ni bitta tanga 500 yoki 1000 qiymatida bo'lmagan. Va katta kumush tangalar dirham deb yuritilgan. Bu ko'p arab davlatlarida ham dirham deb ataladi va bizda tanga degan nom ham bunga nisbatan qo'llanilgan. Tanga so'zini kelib chiqishi tamg'a so'zidan. Bu tamg'alash, ya'ni zarb qilish orqali yasashni anglatadi. Va tin so'zini ham kelib chiqishini agar o'rganadigan bo'lsak, bu olmaxonni bildiradi. Chunki olmaxon mo'ynasi juda ham qimmatbaho hisoblangan bizning ota-bobolarimiz tomonidan savdo munosabatlarida ekvivalent sifatida ishlatilgan. Bu tangalar joriy etilishidan avvalroq bo'lgan. Bu haqda Abu Rayhon Beruniy ham o'zini Javohirlar kitobida ta'kidlab o'tganlar. Va oltin tangalar bizda dinor deb atalgan. Hozir tangani nomini kelib chiqish haqida gapirgan edim, qo'shimcha qiladigan bo'lsam, keyinchalik bu Qozog'iston hududida tenge bo'lib tarqaldi va Rossiya hududlariga denge bo'lib tarqaldi. Bu ham bir qiziq ma'lumot. Hozirgi kunda o'sha Rossiya valyutasi aslida bizda tanga so'zimizdan kelib chiqqan. Shuningdek, muomalada mis pullar, chaqalar ham bo'lgan. Tangalar Samarqand, Buxoro, Ardabil, Astrabot, Darband, Damg'om, Tabriz, Shiroz va boshqa qator shaharlarda sarf qilingan. Bundan tashqari Amir Temur harbiy ordasining maxsus zarbxonasida Dol al-Zarbi Urdui oliy bo'lgan. Temuriylar davrida qo'llanilgan tangalar savdo uchun ko'proq oltin tanga, maoshlar uchun kumush tangalar va bozorlarimizda kundalik xaridlar uchun mis tangalar ishlatilgan. Oltin tanga asosan xalqaro savdo uchun kerak bo'lgan. Tangalarning ilmiy ahamiyati juda ham katta, chunki tangalar kitoblar yo'qolib ketgan taqdirda ham bizga ko'pgina ma'lumotlarni tiklashga, tadqiq etishga yordam bera oladi. Masalan, bu manbashunoslik, shajara, xaritashunoslik, buni yo'nalishlarga bo'lib o'rganishimiz mumkin. Masalan, bu haligi demografik xaritashunoslik, topografiya, shaharlar nomlari, siyosiy xarita, qanday qilib aniqlash mumkin degan savol bo'ladigan bo'lsa, masalan, hozir aytib o'tganimdek, har bir podshoh taxtga kelishi bilan o'z nomini e'lon qilish maqsadida tangalarga nomini zarf ettirgan. Va bu har yili sodir bo'lgan. Masalan, Temuriylar davrida hijriy hisobda yuritilgan 782 hijriy yildan 912 yilgacha davom etgan. Bu milodiyda 1380 yillardan 1507 yilgacha tangalar zarf qilinishi davom etgan. Bu bizga katta yordam beradi. Ya'ni shu kitoblar bilan birgalikda tangalar ham qaysi davrda kim hukmdor bo'lgan, u kimning farzandi. Chunki tangalarda misol uchun aytadigan bo'lsak, Urug'bek ibn Shohruh ibn Amir Temur so'zlari qayd etilgan. Ya'ni bu bilan biz Ulug'bek Shohruhning farzandi, Shohruh esa Amir Temurning farzandi. Bemalol hech qanday bir shubhalanishsiz shajarani tuzib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Bu Turg'un Fazliyevga ham katta yordam bergan. Turg'un Fazliyev Temuriylar shajarasini tuzgan tarixchi hisoblanadilar. Va yillarni yozilishi ham o'sha davrlarni o'rganishga, voqealarni o'rganishga yordam beradi. Masalan, qaysi davrda qaysi sulola hukmronlik qilgan, undan keyin qaysi sulola keldi. Mana Shayboniylar ham o'z nomlarini tangalarda qoldirishgan, kelgan Ashtarxoniylar, Qo'qonxonligi hammasi o'zini nomlarini yozgan. Va
tangalarda biz qaysi shaharlar muhim ahamiyatga ega bo'lgan, qaysi shahar poytaxt edi, buni ham aniqlashimiz mumkin. Ya'ni oltin tangalar katta qiymatga ega bo'lganligi uchun faqatgina poytaxtda zarb qilinishiga ruxsat berilgan. U ham saroy yaqinida bo'lgan va podshohni nazoratida zarb qilingan. Uni qalbakilashtirishga mutlaq yo'l qo'yilmagan. Shu sababli tangalarda qaysi shahar nomi yoziladigan bo'lsa, o'sha shaharda zarb qilinganligini bildiradi. Oltin tangadagi shahar nomi esa poytaxt ekanligini bildiradi. Temuriylar davrida bu Samarqand edi. Keyinchalik Shohruh zamonida Hirotda oltin tangalar zarb qilingan. Boshqa shaharlarda qanchalik yirik bo'lmasin yoki muhim ahamiyat kasb etmasin, u yerda oltin tangalar zarb etilmagan. Faqatgina kumush tanga yoki bronzalar bilan cheklanishgan. Qolgan bronza tangalar esa kichik qishloqlarda ham hokimlarni xohishiga ko'ra zarb etilaverilgan. Temuriylar davrida ham ikki xil qiymatdagi kumush tangalar zarb qilingan. Yirik kumush tangalar tanga maydalari miri temur unvoni amirning qisqa shakli deyilgan. Ulug'bek davrida ko'p mis tangalar bizgacha yetib kelgan. Uning ilk mis tangalardan biri diqqatga sazovor. Axsa, Samarqand, Buxoro, Shahrisabz va Termiz tangalarida sher orqasida esa quyosh chiqib kelayotgani tasvirlangan. Hijriy 832-yil, milodiy 1428-1429-yillarda Ulug'bek ikki bosqichda muhim pul islohoti o'tkazdi. Birinchi bosqichda bir xil mis tangalar bir qancha zarbxonalarda Andijon, Shohruxiya, Samarqand, Buxoro, Shahrisabz, Qarshi, Termizda chiqarildi. Ikkinchi bosqichda isloh qilingan tangalar ishlab chiqarish Buxoroda markazlashtirildi va nusxasi hamda sanasi o'zgartirilmagan holda Ulug'bek o'limiga qadar undan keyin ham zarb etildi. Ulug'bekning pul islohoti xazina va aholi manfaatlarini ma'lum tarzda uyg'unlashtirdi. Endi tangalarda hukmdorlarning sarhatlarini aniqlash mumkin. Qanday qilib desangiz, masalan, tangalar topilgan hududlar xaritada belgilanadi. Masalan, Mirzo Ulug'bek tangasi Toshkentdan topildi, Samarqanddan, Sirdaryodan va Qashqadaryo vohasidan topildi deb biz aniqlaydigan bo'lsak, demak, o'sha davrda Ulug'bekni hukmidagi yerlar mana shu territoriyadan iborat bo'lgan deb xulosa qilishimiz mumkin. Amir Temur davrida bu anchagina katta bo'lgan, shu sababli biz haligi Eron hududlari, Yaqin Sharq, hattoki Misr, Yevropa hududlari, Oltin O'rdada Hindistongacha, sharqda esa Xitoygacha bo'lgan hududlarga Amir Temur tangalari tarqalgan, aholi muomalada ishlatgan va bularning ko'pchilik qismi yer ostida qolib ketgan. Hozirgi kunda ularni o'rganish orqali biz Amir Temur davlatini chegaralarini aniqlab olishimiz mumkin. Agarda bu chegaradan sal uzoqroqda boshqa hukmdorning tangalari topiladigan bo'lsa, demak, o'sha hukmdorning territoriyasini yakunini bildiradi. Va tangalarning dinshunoslik uchun va madaniyat, san'at taraqqiyotini o'rganish, hunarmandchilikni o'rganish uchun ham ahamiyati katta. Masalan, aytib o'tganimizdek, arab xalifaligi bizga kirib kelgandan keyin islom dini ham tatbiq etildi va tangalarda kalimalarning yozilishi bizning ota-bobolarimizni taxminan 8-asr boshlaridan islomni qabul qilganliklarini bildiradi. Undan avval esa zardushtiylik dinini ramzlardan bo'lgan olov tasvirlangan yoki olov yoqiladigan mehrob tasvirlangan, bu o'sha 7-asrgacha bo'lgan tangalarda kuzatilgan. Keyinchalik esa o'sha hozirgi davrgacha xalifalarning nomlari va kalimaning yozilishi islomni hozirgacha yetib kelganligini anglatadi va qadimgi tangalar orasida hattoki Hind dinini ham bizga ta'siri bo'lgan ekan, chunki Hind ma'budlarining ham suratlari biz hududimizda qo'llanilgan tangalarda mavjud ekan.
Tangalarning san'at uchun, hunarmandchilik uchun qanday aloqasi bor deb oydinlashtiradigan bo'lsak, biz tangani yozuvlariga e'tibor berishimiz mumkin. Masalan, qadimgi davr tangalarida yozuvda uslubga e'tibor berishmagan, lekin Timuriylar davrida nasx xati, sulus xati yoki nastali xatlarini kashf etilishi tangalarga ham o'z ta'sirini o'tkazdi va bu ham bitiklarni san'at darajasida ishlanishiga olib keldi va biz ham tangalarga tayangan holatda xattotlik san'ati taraqqiyotini baholashimiz mumkin bo'ladi. Va hunarmandchilik ham shu bilan uyg'un tarzda qaysi davrda bizning ota-bobolarimiz ko'proq mahoratga ega bo'lgan, qaysi zamonda o'ymakorlar yoki kandakorlar boshqalardan ko'ra ustaroq edi. Chunki tangalarni zarb qilish uchun hukmdor albatta eng mahoratli ustani jalb etadi. Va bu esa har bir davrda bizda hunarmandchilikni taraqqiyotini ham namoyon etadi. Va madaniyat uchun ham tegishli jihatlari mavjud. Ya'ni bizning o'sha qadimgi davrda portretlarni tasvirlanishini aytib o'tdim. U davrda qanday liboslar kiyishgan, uni modasi qanday bo'lgan, yoki libosni bichimlari, soch turmaklarimiz qanday bo'lgan, aholini ko'rinishi, ular nimalarni qadrlashgan ko'proq. Masalan, ot, tuya yoki boshqa mavjudotlar, yoki burgutlar tasvirlari mavjud. Shu orqali biz tangalarga tayangan holatda ota-bobolarimizning madaniyatini o'rganishni ham tarixga hissasini anglashimiz mumkin bo'ladi. Tangalarning psixologiya fani uchun ham katta ahamiyati bor. Ya'ni qadimgi davrlarda hukmdorlar qanday fe'l-atvorga, xislatlarga ega bo'lishgan, undan keyin hukmdorlar qaysi jihatlari bilan farqlangan, bularni ham biz yaqqol ajratishimiz mumkin. Masalan, Somoniylar davrida hukmdorlar o'z nomlarini yozdirishganida, undan keyin masalan Abqohulloh, Azahu, masalan o'zbek tilida aytadigan bo'lsak, Allohni aziz qilsin, mulkini boqiy qilsin deyishgan, shu bilan cheklanishgan. Lekin Timuriylar davri, undan keyingi davrlarni oladigan bo'lsak, ularning ismlari Somoniylar tangalari kabi bir chekkada emas, markazida katta qilib yozilgan. Ya'ni bular o'zlarini ismlariga ko'proq urg'u berishganini sezamiz. Va bular o'zlarini maqtashga ruju qo'yishgan. Masalan, Sultonul Azam, ya'ni ulug' sulton deb o'zlarini maqtashgan. Keyin Murshiduddin, din homisi yoki Bahodir, Ko'ragon degan nomlar bilan o'zlarini ulug'lashganini ko'ramiz. Bu ham avvalgi hukmdorlarga nisbatan keyingi hukmdorlarda o'ziga bo'lgan e'tiborni ancha oshganligini, ularni o'sha fe'l-atvori deymizmi, o'ziga bo'lgan munosabati deymizmi, farqlarini anglab yetamiz. Va tangalarning siyosat uchun ham katta ahamiyati bor. Masalan, Amir Temur nima uchun o'z nomini emas, Suyurg'atmishxon nomini tangada zarb ettirdi. Keyinchalik Sulton Mahmud nomi zarb etildi. Bularning sababi shuki, Chingiziylar davrida taxtga faqatgina shu Chig'atoy avlodidan bo'lganlar o'tira oladi taomilga ko'ra, boshqalarning haqqi yo'q degan an'ana mavjud edi. Bu monarxiyada tabiiy holat. Amir Temur buni anglab yetgan, uning oldida ikkita yo'l bor edi. Mo'g'ullarga qarshi qattiq kurashib, ko'plab talofatlar hisobiga hokimiyatni o'z qo'liga olish. Bu tangada o'z nomini yozishga imkon berar edi, lekin Amir Temur qon to'kilishini istamadilar va tangada Mo'g'ul avlodidan bo'lgan Suyurg'atmishni nomini zarb ettirdilar. Va bu orqali go'yoki taxtda hali ham Chig'atoy avlodlari o'tiribdi, Amir Temur esa uning yonida bir haligi qo'mondon yoki amir sifatida lavozim egasi deb ko'rsatilgan.
lekin amalda o'zlari davlat rahbari hisoblanganlar. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, bu yerda turgan tangalar bizning bobolarimizning madaniyatidan, turmush darajasidan dalolat beradi va bizning o'tmishdagi merosimizni ham namoyon etadi. Hozirgi kunda ham bu an'ana mavjud. Masalan, biz milliy valyutamizda tarixiy shaxslarimizni eslaymiz, tarixiy binolarimiz yoki qadimgi yodgorliklar. Mana hammamiz guvoh bo'lganimizdek, arxeologik topilmalar ham kunlarimizda namoyon etilgan. Temur va Temuriylar davrida zarb qilingan tangalar qator xususiyatlar bilan boshqa davr tangalardan farq qiladi. Zarb etilgan tangalarga maxsus tamg'a bosish ana shunday xususiyatlardan biri edi. Bunday naqshlar Chig'atoy davri tangalarida 13-asrda solinib, 15-asrga kelganda keng qo'llanila boshladi. Ular dumaloq, to'rtburchak, gulga o'xshash va boshqa shakllarda edi.